Ha, opa, mana kelganingiz yaxshi bo'libdi. Sizni rosa sog'ingandim. Man ham seni sog'indim. Boringizga shukur. Aba xotin, tezda choyni olib kel. Bo'l. Manga qara. Ahmoq dedingmi? E, opa, maktab davrida ustozim aytardi. Sen qachon odam bo'lasan? Qachon yaxshi o'qiysan? Bu ketishingda Xush kelibsiz. qo'yga o'xshab, bolga o'xshab yuraversang, senga bir ahmoq erga tegadi degandi. O'sha ahmoq shu-da. Bekorlarni aytibdi o'sha ustozing. Qara, qanaqa zo'r yashaysan, hamma yo'g'ing zo'r. Ha, mayli. Bo'pti, opa, men shuni olib bir yerga o'tib kelay. Kelingiz bilan o'tirib turing. Hop, hop. Opajon, Qaysi jinni ustozi aytgan ekan shuni? ustozi meni onam edi-da. No.